Vodiylarni yayov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'in o'par edim vatan tuprog'in. Odamlardan tinglab hikoya shu she'rni eshitsam shoirda g'oya. Bolaligim esimga tushadi. Daryolardan kuylab o'sha kezlarda to'rt tomoni to'kis baxtiyor bolakay edim. Hammasini tinglardim. Hayot menga yoqimli ertak bo'lib tuyulardi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sumkani bera qol. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalom. Va alaykum assalom. Xo'sh, maktabda nima gaplar? Men Nigora bilan o'tiribman. Ha, yaxshi. O'qishlar qalay? Yaxshi bo'lardi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh o'g'lim. Ketdikmi? Ketdik. Assalomu alaykum. Ey, juda ham qiziq ekan. Dada. Ha, o'g'lim. Halol rizq nima? Halol mehnatdan topilgan non. Halol mehnatchi? U nima? Hammaga foyda keltiradigan ish. Tushundingmi? Yura qol. Hormaylar, hormaylar. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum Tohir aka. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom Ahmadjon. Va alaykum assalom. Yaxshisiz aka. Yaxshimisiz? Rahmat. Ha, tamom. Yaxshimisiz, polvon? Nima bo'ldi? Yana nega o'chayapsizlar? Tohir aka, yana o'chib qoldi. Bir soatdan beri kompyuter ishlamayapti. Motorni tuzatish kerak. Cho'lg'ami kuyganga o'xshaydi. Ertalabgacha ulguramiz. Yangi cho'lg'am olsangiz bo'ldi. Ishonsam bo'ladimi? Ombordan yangisini olib bersangiz bo'ldi. Agar motoringizni buzmasalaring, aholi issiq suvsiz qoladi. Xafa qilmang. Kiy shop, yordam kerak emasmi? Yo'q. Borib yangi cho'lg'am olib kelaman. Omad yaxshi bo'lsin. Tuzatamiz. Kalitni berib oling. Ketdik. Dada. Ha? Foyda degan nima? Huzur halovat. U nima? Xursandchilik, o'g'lim. Dada. Ha? Odamlar nega xursand bo'lishadi? Ha? Odamlar nega xursand bo'lishadi? Bir-birini didoriga to'ygani uchun. Didor nima dedi? Meni yaxshi ko'rasanmi? Ha, juda ham. Men ham seni yaxshi ko'raman. Seni ko'rib turganimda ham sog'inaveraman. Mana shu didor. Tushundingmi? Ha, tushundim. Barakalla. Katta bo'lganingda o'g'lim, kim bo'lishingdan qat'iy nazar, halol ishla. Birovni haqini yema. Shunda baraka bo'ladi. Ishxonam yoqdimi senga? Ha, yoqdi. Ay, shirinam. Assalom, meni jonim. O'zimni toychog'im. Qorni ochdimi? Hozir asalim. Hozir. Voy qizim, keldingmi? Mana u keni ola qo. Kela qo. Boshini ehtiyot qil, xo'p? Xo'p, oyi. Ana, hozir tashqariga chiqamiz. Mana buni qara. Bo'ldi. Bo'ldi. Yig'lama. Yig'lama. Mana bunga qara. Onasi? Labay dadasi. Mana uni ol. Bu safar sal oyligim kamroq chiqdi. Ha. Mayli. Rizqimiz halol bo'lsa bo'ldi-da. Ha, tobiz qochdimi? Ha, biroz mazam bo'lmayapti shekilli. Men dorixonaga chiqib kelay. Ha, mayli. Yaxshi borib keling. Mana bunday. Mana bunaqa. Ana.
Umidjon. Jon bolam, turaqa. Jamila xolaynikidan sut olib chiq. Kimga? Qayoqqa ketyapsiz, dada? Men uzoqlarga ketyapman, o'g'lim. Qachon qaytasiz? Bilmadim, o'g'lim. Men yo'g'imda sen oilamizga bosh bo'lasan. Kelishdikmi? Kelishdik. Qo'l tashla. Xayr, dadajon. Xayr. Damaga qaytib keladilarmi? Onasiga jabr. Qaytib keladilar, ha? Otam dunyodan o'tgach, oyimning boshi mehnatdan chiqmadi. Uni ishlab topgan puli qornimizga yetsa, kiyimimizga yetmasdi. U kunduzi ishini tugatib, uyga qaytgach, kechqurunlari madaniyat uyida farroshlik qilardi. Men unga qo'limdan kelganicha ko'maklashardim. Iras, dva, tri. Iras, dva. Три. Замечательно. Теперь четвертая позиция. Прекрасно. Ручки вытянули. Длинные ручки. Вы же такие красивые девочки у нас. Пузы не торчат. Плечики опустили. Вот так вот. Хорошо. Держим. Держим. Вытянули ножку. И в пятую позицию. Вот так. Молодчина, Негорочка. Хорошо, плечики опустили. Вот так. Прекрасно. Головку держим ровно. O'g'lim, katta bo'lsang, o'yinchi bo'lasanmi? Yo'q, oyi. Men direktor bo'laman. Sizga katta uy qurib beraman. Hech qayerda ishlamay, mazza qilib uyda o'tirasiz.
İlahim, niyetinge yetkin bolam. Assalomu alaykum o'rtoq boshliq. Yaxshimisiz? Men Azizov Umidjonman. Sizni zavodingizda ishlashga jo'natishdi. O'shanga keluvdim. Yoshimni so'rayapsizmi? Yoshim nima aloqasi bor? Muhimi meni ishga olsangiz, hech ham adashmaysiz. Voy, bolam chema qoldi. Iltimos, o'rtoq boshliq, shu bolani chiqarib yuboraylik. U dangasa quloqsiz bo'ladi. Lekin meni qo'limdan hamma ish keladi. Hoy direktor. Bora qo'y endi. Maktabga kech qolasan. Iye, oye. Xo'p. Mana aziz o'quvchilar, o'quv yili ham yakunlandi. Kasb hunar bilim yurtiga ketayotgan o'quvchilarga omad tilayman. Kelajakda yaxshi hunarmand yigit va qizlar bo'lib yetishinglar. Qolganlarga esa aytadigan gapim shu. Yozda miriqib dam olib, kuch yig'ib qaytinglar. Ko'rishguncha xayr. Bo'pti, Nigor, men ketdim. Mana kungi o'yingacha zokir. 3ta golni hamchi o'zim urdim. Bir o'zim. Bittina o'ynamadilar. Mayli, yaxshi bo'ldi. Gaplashamiz. Zo'r o'ynadim. Umid, ketdikmi? Zokir. Qani bo'y? Shu bilan tenglashasanmi? Uni kasriga doim yutqazamiz. Tur o'rningdan. Qo'y, o'zimiz o'ylaymiz. Ha, nega tikilib qolding? Sabr olamiz. O'zim. Ha? Yana ko'stikar o'ynayapsanlarmi? Meni rashkim yomon. Nigora hammasini sezib turibman. Davron. Bugun oq Umidni duelga chaqiraman. Nimalar deyapsan, Davron? Xazil. Ey, xazil kubu. Xazillashdim. Umid, ayt, xazillashdim. Nigora, ey, xazillashpan bo'lmaydi, tovba. Mayli, xudo quvvat bersin. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayoqqa, bolam? Direktor oldiga kirmoqchi edim. Ruxsatnomang bormi? Yo'q. Bu yerga begonalarning kirishi mumkin emasmi? Iya. Assalomu alaykum amaki. Va alaykum assalom. Bu Tohir akam o'g'illar, o'tkazavering. Ha, shunaqami? O'tiravering. Yaxshimisiz? Kelavering, ijon. Oyimga yordam bo'lsin deyman-da. Shunaqa de. Ha. Ha, bo'pti. Bir ilojini qilamiz. Shunday qilib 16 yoshimda ishga kirdim. Avvaliga biroz qiynaldim. Keyin sekin-asta ishlashga ko'nikib ketdim. Arman aka. Didit. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. 26, 27.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Xohirjon o'g'lim. Yaxshimisiz buva? Umring uzoq bo'lsin bolam. Otangga o'xshab el yurtga nazr tegadigan yigit bo'lgin. Ilohim ishing o'ngidan kelsin. Yaxshi joylardan ato qilsin. Amin. Allohu akbar. Rahmat. Baraka top o'g'lim, omon bo'l. Yaxshi, odobli yigit bo'lganda. Qo'y qizim. Hadeb suqlaver. Bo'lar ish bo'ldi. Yo'q, bir gap bo'lar. Odamga alam qilarkan. Sabr qilsang, bu kunlar o'tib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, papa? Tinchlikmi? Tinchlik. Bo'chayna. Ishdan bo'shatishdi. Umid. Biz biroz qiynalib qoldik. Jenning mazasi yo'q. Davolatish kerak. Nima qilishni bilmayapman. Tashlamang. Tashlamang, opa. Ana oyi. Maosh oldingmi? Ha. Opamga bering kerakicha. Rahmat, bolam. Rahmat. Qarg'alar uchsa qaraylik, marg'ilon yo'liga. Marg'ilon yo'liga. Umid. Qarg'alar. Labbay. Ta'tiling ham tugayapti. Endi bu yoqqa nima qilamiz? Meni ikkinchi smenaga o'tkazib qo'ying. Uddalay olarmikansan? Yoki o'qishingni kechki maktabga o'tkazasan? Yo'q, aka. Kunduz kuni o'qimasam bo'lmaydi. Mayli, o'ylab ko'ramiz. Ishlayver-chi. Opa, qalaysiz? Yaxshi. Pochcham yaxshimi-la? Pochcham kechadan ishga chiqdilar. Oo, zo'r-u. Unda suyunchi bizdan ekanda. Bormaysanmi? Bormayman. Umid? Ha, oyi. Ukangni tarbiyalab qo'y. Nima qilyapti-yana? Maktabga bormayman, deyapti. Nega bormaysan? Bu ish kimlarida bormayman. Qani bu yoqqa chiqchi? Bormayman. Bu yoqqa ke. Senga aytaman. Bu yoqqa kel. Nega bormas ekansan? Umid. Qani jo'na maktabga. Ma bo'ldi. Bahodir. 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 Ko'ziga qarasang bo'lmaydimi? To'xta! To'xta dedi! To'xta!
Pulimni bering. Bering dedim. O'shara vozingni. Bering. Cho'ntagimdagi pul. Mana senga pul. Pulimni bering. Ol pulingni. Ol. Pul kerakmi senga? Ukamga kostyum olishim kerak. Bering. Bering. Men bu pulga biror ish qilganman. Biror. Taqdi. Pulimni bering. Bering, pulim. Men yo'g'imda sen oilamizga bosh bo'lasan. Kelishdikmi? Dada. Yehudo. Qaysi shol bo'g'ir seni urdi? Hech kim urgani yo'q, hammasi joyida. Men hozir, hozir. Doktorga bormasang bo'lmaydi, bolam. Voy vu. Yetim urgan dadasi shu. Ko'ngliz aynayaptimi? Yo'q. Boshim biroz og'riyapti. Mushlashdingizmi? Yo'q. Hoziroq palataga yotqizing. Meni yotib davolanishga vaqtim yo'q. Xo'p. Umidjon. Jarohatingiz jiddiy. Bugundanoq kasalxonada yotib davolanishingiz kerak. Sizda miya chayqalishi yuz bergan. O'z vaqtida davolanmasangiz, azobini bir umr tortasiz. Xo'sh, o'quvchilar, bugun takrorlash darsi. Uzat bo'ldi qizingcha. Azizov, doskaga chiq. Xo'p, ustoz. Bizga Pyotr I haqida so'zlab ber. Pyotr I rus flotini tashkil qildi. Peterburgni chiroyli qilib qurdi. Lekin Amir Temurchalik buyuk sarkarda bo'la olmadi. Bu nima deganing, Azizov? Biz Amir Temur haqida dars o'tmaganmiz. O'tish kerak. Axir u mo'g'ullarni yengib, ancha yurtlarni mo'g'ul balosidan ozod qilgan. Hoziroq bas qil, Azizov. Bu gaplarni qayerdan olding? Axir ustoz, hattoki Gaydar bilan Frunze ham Amir Temurga havas qilib, o'g'illarini ismini Temur deb qo'yishgan. Hozirgi harbiy qonun qoidalarini ham Amir Temur joriy qilgan. Sinfdan chiq, Azizov. Yo'q, bu bolani miyasi aynib qopti. Juda soz, Muxtorova. Nima qilsam kerak edi? Seni tushundim. Lekin Amir Temur haqida nega gapirding? Iya, tariximizga qarshimisan? Yo'q, qarshi emasman. Lekin ustozni noqulay ahvolga solib qo'yding, Umid. O'zing o'yla, endi uni holi ne kechadi? Nima? Ajdodlarimiz bilan faxrlanishga haqqimiz yo'qmi? Juda qaysarsanda. Qayora, pulimni qaytar. Nimaga qaytar pulimni? Umid, mana shu meni pulim olgan. Mo'sti pulni to'lamaysanmi? Jinni. To'xtat. Umid, o'g'rilar bilan tenglashma. To'xtat. To'xtat dedim senga. Pulimni ber. Qalaqapor. Ber pulimni. Qalaqapor. Ber dedim.
О, смотри, пирамида попал. Ха, лапух. О, пацан, жоныңдан үмейдің боса, қорайын өшір берді. Бола, пиаде! Қой бар! Қой бар, дедім! Әгер үнге бір орнарсы болса, өлдіремен! Қайтарып бересам, ұйо ма? Майна! Ма! Ма! Мұна болы епті бұй ерді. Бұны қайтарсам, ұйо ма? Кәпір! Башымды розғарым бар, әмәке. Хаммасы түшінәрлі. Пирамида. Пулың қанча еді? 72 сом. Баланы пулыны қайтар. Бұй ерді көпірақ екен. Мана бұны... розғарын кештетірсен. Менге бір 12 керемес. Мен күндізі мәктәпті оқып, кечкі сменада цехті ішлердім. Язгі тәтіл кегенде, менге токерлік дәсқақы беріп, маошым маширышты. Хайатымдагі ең қуаншлы күллер яқылашып келе өткен, юртымыз хайаты дейм, кәтті өзгәршілер юз бері өткен еді. Бұ өзгәршілер артыда, неме барлығыны біз қалы білмәздік. Шу бүгінден етібарын 1 сентябріні жұмғуриятымызда мұстақылдық күні ұмын халқ байрамы деп илан қылышыны тәкліп етамын. Айы, Айжан, қайырсың? Өзім айланай, әсәлгіне. Айжан! Айланып кетей, өргіліп кетей сенден. Ой, бұ, кио болып кетіпсен о? Өй, бірам ерашыптыке. Бай, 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 бай. Әке о берді ма? Енді мәлтәпке барасам? Өй, өргелей сенден. Рахмат, оғлым. Өмірінден бәрекет оп. Көсес, жайы. Бақадыр құрсан болса болды. Әкені гәпіні ешті ма? Енді 5 бақауге оқиын, хоб ма? Хоб, Айжан. Ләйлі ішқын, тәнімді жан қыл. Ләйлі шавқын, рәгімді қан қыл. Дәрдіні нәжатым әт, илахи. Ядіні хайатым әт, илахи. Қардам кі емес әнін қайалы, Күнгілім ойын әндін әйлі қалы, Қар өткі йоқ әнді ішқ созы, Мен қастагі қылма әні розы. Дәрдім кі қайалыны тәбіп әд, Жаным кі высалыны нәсіп әд. Нигар? Ха. Мана буни кўр. Нима? Сенга сотиб олдим. Вой. Бу менгами? Ха. Чиройлилигини.
Nigor, mana bunga qara. Bu sensan. Bu esa menman. Ko'rdingmi seni yoningdaman. Menchi, men qayerdaman? Senmi? Sen... Ana, g'ildiraksan. Assalomu alaykum, Sharofat opa. Marhamat, o'tiring. Yaxshimisiz? Xudoga shukr, rahmat. Chaqirtirgan ekansiz. Sharofat opa. Prezidentimiz farmoniga binoan ko'plab iqtidorli o'quvchilarimizni chet elga o'qishga jo'natyapmiz. Sizni o'g'lingiz Umidjonni ham Londonga yuborishga qaror qildik. Shundaymi? Xuddi shunday, Umid iqtidorli. Meni? Meni bolamga? Umidjon tirishqoq yigit. U albatta o'qish kerak. Bunday baxt hammaga ham nasib etavermaydi. Nigor! Voy, Umid! Chiq, gap bor! Davron qani? U ko'chaning boshida kutyapti. Ha, hozir chiqaman. Yaxshi, chiq. Shoshma, Nigor. Sen nima qilasan? Gapir. Meni Londonga o'qishga yuborishyapti. Agar meni kutsang, o'qishga boraman. Yuraqo, Davron kutib qoldi. Nigor. Hech narsani tushunmadim. To'xta, to'xta. Shoshma. Nigora. Orani ochib olaylik. Ochig'ini ayt, Nigor. Sen o'qishingga bor, Umid. Xo'p. Shundan keyin men o'qib kelish maqsadida Londonga jo'nab ketdim. 4 yil davomida ham o'qib, ham ishlab, qo'limdan kelganicha pul topib, oyimga yuborib turdim. Bu vaqt ichida ukam Bahodirning bo'yi cho'zilib, aqli kirib, oyimga ko'makchi bo'lib qoldi. Nigora esa do'stim Davronga turmushga chiqdi. Oye, oye, telefonga, akam qo'ng'iroq qilyapti Londondan. Bo'la qoling, kela qolsangiz-chi.
Menga Angliyada qolib ishlashni taklif qilishdi. Lekin men baribir uyga intildim. Chunki uning o'z hidi, o'z sehri bor. Mana shu torgina ko'cha, ariqda to'lib oqayotgan zilol suv, rahmatli dadam loy changallab tiklagan bu devorlar, shamolda hilpirayotgan yaproqlar, yuzi issiq, chehrasi tanish odamlarni sog'indim. Oye. Umid. Keling Azizov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat uka. Xudoga shukr. Rahmat. Ishlaganingiz bilan tanishdim. Yaxshi. Menga ma'qul. Qani, yuring chuka. Ba'zi tadbirkorlar shunaqangi ertaknamo ish rejalari tuzib kelishadiki, bu hangomalarni o'qib boshinga aylanib qoladi. Va alaykum. Har qalay firma ochib ish yurgizish bu choyxonada osh ish emas. To'g'ri. Va alaykum assalom. Xullas, sizga pul beramiz. Beramiz. Rahmat. Faqat zimmangizga qanday mas'uliyat olayotganingizni his qilsangiz bo'ldi. Albatta. Qani, yuring ichkariga. Marhamat. Yo'q, e? Ha, direktorman. Shunaqami? Qo'lingda necha kishi ishlayapti? Hozircha bir o'zimman. Nimalar deyapsan, bola? Xo'sh, meni firmamda ishlashga rozimisiz, amaki? Umid, o'zi ishsiz o'tiribman. Hazillashmagin. Nima qildik? Ishlaysizmi? Kassiring bormi? Yo'q. Kassiring bo'lmasa, oylikni kimdan olaman? Mendan olasiz. Kassiram o'zingmisan? Ha, o'zimman. Sen bolani isitmang, yo'qmi mabodo? Amaki, mana bu sizga avans. Ertaga ishga chiqing. Xo'pmi? Sog' bo'ling. Tovba. Hech narsaga tushunmadim. Ahmad? Ha, tinchlikmi? Meni ishga chaqirishyapti. Ha, unda yaxshi. Qani? Bo'la qol. Imillama. Hozir. Bir pasta tozalab tashlaymiz. Xonadonlarga qaravoring. To'g'riladim uka. Qalay? Kuchiga qum tiqilib. Chaproqqa sur, chaproqqa. Hay yaxshi. Qalay? Ha bu arava kimniki? Firmamizniki. Sotib oldim. Yoqdimi? Tushunmadim. Hey, buning boshqacha-ku? Ha. Direktor, qo'l qo'yib yuboring. Hisobotlarni bankka olib borishim kerak. Shana, atdi qursin. Jinniga o'xshab 2 soat poylab o'tiribman. Uchi, g'irtaldoqchi ekan. Kimadi? Kechirasiz. Boshlig'izga ayting, vaqtimiz qiroq edi. Hozir. Xo'jayim bandlar. Ha, gapirur. Voy, kim ekan u?
Biz chet elliklar bilan ishlaymiz. Ularda texnologiya juda yaxshi takomillashgan. Menga qarang uka. Sizning mahsulotingiz hali sinovdan o'tmagan. Xo'sh, bulardan qaysi biri chet elniki, qaysi biri meniki ajrata olasizmi? Qani bir ko'raylik-chi. Mana. Farqi bormi? Aytarli farqi yo'q. Yomon emas. Rahmat. Shartnoma tuzamizmi? Biz uka katta obyektlar quramiz. Boshqa idoralarga borib ko'ring. Chet eldan kelganlar oladiganini olib yana qaytib ketadi. Agar meni firmam rivojlansa, o'zimiz ishchilar ishli bo'lishadi. O'zbekning qozoni qaynaydi. Siz bilan meni tobutimmi? Mana shu xalq ko'taradi. Xayr, salomat bo'ling. Azizov. Qayting. Hammasini tushiraveringlar. Mana aka. Ishni tezlashtiringlar. Xo'p, xo'p. Qolganini qachon olib kelasiz? Ertaga olib kelaman. Bu yerga qarab boring. Harakat qilaman. Qachonga tamomlaysizlar? Bo'la qolinglar. Taxminan 3 oyda bitkazamiz. 2 oy maqsadim. 2 oy lekin. Mayli, harakat qilamiz. Mabodo biron yordam kerak bo'lsa, aytasiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sizlar qalay aziz? Rahmat. Charchamayapsizmi? Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz yaxshimisiz? Rangli oynalarni shu yigit ishlab chiqaryapti. Rahbar ham o'zi, ishchi ham, haydovchi ham o'zi. Qarang, qanday tadbirkor yigit. Yashang uka. Ishni bo'shashtirmang. Rahmat. Mayli bo'lmasa. Xo'p, sog' bo'ling. Keling aka. Xizmat. Umidsanmisan? Ha, menman. Tinchlikmi? Bugundan boshlab do'la berishingga to'g'ri keladi. Tushundingmi? Nega berishim kerak? Qoida shunaqa. Do'la bermasang, bu yerda ishlamaysan. Kechqurun soat 8 da soy bo'yidagi choyxonaga bor. Yigit, direktor qayerda? Xo'sh, xizmat. Ishga kirmoqchi edim. Bizda siz bop ish yo'q. Nega yo'q ekan? Kotib bo'lib olib, ish yo'qdir ekanda. Men kotib emasman. Unda kimsiz? Direktormisiz? Ha, direktorman. Assalomu alaykum, direktor aka. Va alaykum assalom. Xo'sh, xizmat. Ishga kirmoqchi edim. Aytdim-u, siz bob ishi yo'q deb. Men har qanday ishga roziman.
O'tirsam maylimi? O'tirib bo'ldingiz. Men Mansurova Malikaman. Oddigina qilib Malika desangiz bo'ladi. Demay qo'ya qolay. Maqsadga o'ting. Menga birorta ish berib sinab ko'ring. Qo'lingizdan nima ish keladi? Voy, nima ish kelmaydi deb so'rang aka. Ey xudo. Bizga ishga kiring deb 5ta ishxonaga chaqirishdi. Lekin ko'nmadim. Chakki qibsiz. Men faqat yuksalish firmasida ishlayman deb keldim. Lekin siz ish yo'q deyapsiz. Bo'pti. Bir oydan keyin keling, biror ish topib qo'yarman. Xo'p. Rahmat sizga. Arzimaydi. Ochig'ini aytaymi? Ochig'ini ham, yopig'ini ham aytmang. Qachon tugaydi bu konsertingiz? Ichimdagini gapirib olay. Keyin chiqib ketaman. Faqat tezroq. Dadam olamdan o'tganlar. Onam ham mazalari yo'q. Biror hujjatingiz bormi? Mana, faxriy yorliqlarim. O'zingiz bilasiz, duch kelgan joyda ishlash qiz bolaga isnod. Oilada necha kishisizlar? Onam va 4 qizmiz. Men eng kattasiman. Demak, maqsadingiz ishlash. Unda o'qish nima bo'ladi? Oilamni boqishim kerak. Menga o'qishni kim qo'yibdi? Xullas, mana bu xonani tozalab qo'yasiz. Sizga 3 kun muhlat. Qolganini keyin gaplashamiz. Xo'p, rahmat. Alo. Eshitaman. Bu bola, o'ylab ko'rdingmi? Kim bu? Bu birinchisiga soat 8 gacha kelmasang, o'zingdan ko'r. Kim bu? Alo. Ahmad aka? Ho, Ahmad aka. Hozir, hozir. Hamma ketdimi? Ha, ketdi hamma, hech kim qolmadi. Yaxshi, bo'lmasa uyingizga boravering. Men shu yerda tunayman. Nega? Tinchlikmi o'zi? Tinchlik, tinchlik. Ketavering. Xo'p, xo'p. Assalomu alaykum akajon. Mana aytgan pulingizni hammasini olib keldim. Mashinamni topdingizmi? Ha, mashinani topdik uka. Rahmat akajon. Boringizga shukr. Hozir borasan-da. Pastda o'tirgan bolalarga uchrashasan. Tushundim aka. Ularga tayinlab qo'yganman. Mashinani olib ketaverasan. Xo'p aka. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'ling aka. Bora qol. Rahmat. Ya. Assalomu alaykum. Aka. Topganimni olib keldim, ishoning.
Bosh qotirma. Qachon olib kelasan? Qolganini keyinroq olib kelaman, aka. Aldama. Qachon? Aka, boshqa ilojim yo'q, tushuning. Iltimos, gapimga ishoning, aka. Bas qil. Piramida. Tushundim. Aka, shu safar kechiring, iltimos qilaman sizdan, aka. Men qara, sen nima degandim? Ochar og'zingni. Ochar deyapman. Kimga do'li to'layapsan? Davlatga soliq to'layapman. Bu bizni qiziqtirmaydi. Bu hudud bizga qarashli. Shuning uchun do'li to'lashing shart. Men ortiqcha pulim yo'q. Bu kupeni ko'zini ochib qo'y. Kimni aldayapsan? Zavoding bor. Polirovka oyna chiqaryapsan. Qancha foyda olayotganingni yaxshi bilamiz. Bizni himoyamizda bo'lsang, hech kim ishingga xalal bermaydi. Agar qaysarlik qilsang, zavodingga qo'shib joningni ham suburib olamiz. Tushunarlimi? Panohimizda yashasang kam bo'lmaysan, bola. Senlarni panohingga muhtoj emasman. Ha, uka. Ro'zg'orni tebratyapsanmi? Harakat qilyapman. Vaqtni o'tishini qara-ya. Ha, hormaylar. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Nima qilyapsizlar? Malika ish buyurgandi, shuni bajarayotgandik. Mashinadagi narsalarni ichkariga olib kiringlar. Xo'p. Sen bu yerda nima qilyapsan? Xonani oqlayapman. Malika, ichkariga kiring. Yozing. Tilxat. Men Mansurova Malika. Firma ishchilariga ish buyurmaslikka, o'z ishimdan boshqa ishga aralashmaslikka va'da beraman. Nuqta, imzo. Alo. Umidjon, qalaysiz? Eshitaman. Men Maqsudovman. Baxtiyor aka. Ishlar qanday ketyapti? Yaxshi, rahmat. Hozir so'rashyapti, muammolar yo'q. Hozircha yo'q, hammasi joyida. Yordam kerak bo'lsa tortib. Bo'pti aka, qo'ng'iroqlashib turarmiz. Yo'lingiz tushsa kirib o'ting. Xo'p, bo'ladi. Kutaman. Xo'p. Maslahatli gap bor. Xo'p, xo'p. Yaxshi. Boshsiz. Bugun Toshkent shahar sudida bir guruh jinoyatchilar ustidan odilona sud hukmi o'qildi. Bu jinoyatchilar to'dasi sho'ro zamonidan beri qotillik, zo'ravonlik, tovlamachilik, tamagirlik va o'g'irlik kabi bir qator jinoyatlarni sodir etganlar. Xususiy tadbirkorlardan qo'rqitish va zo'ravonlik usullari bilan katta miqdorda pul undirganlar. Haqiqat va adolat qaror topib, gazandalik yo'liga o'tgan bu yuzi qora kimsalar jinoyatlariga yarasha jazolandilar. Oradan 4 yil o'tdi. Oyna ishlab chiqaruvchi aksionerlik jamiyati korxonasining aksiyalarini sotib olib, yangi texnologiyalar bilan jihozladik. Natijada qurilish tashkilotlarini sifatli mahsulot bilan ta'minlab, oynaga qo'shimcha alyuminiyni qayta ishlab eshik romlar, vitrajlar chiqarishni yo'lga qo'ydik. Bu orada ukam Bahodir ham maktabni tamomlab, muhandislik oliygohiga o'qishga kirdi. Yaxshi. Bir kunda 5000 ga chiqara olamizmi? Albatta chiqaramiz. Avvalambor soniga emas, sifatiga e'tibor berishimiz kerak. Umidjon Tohirovich, sizni yo'qlab kelishdi. Hozir. Ahmad aka, siz yana bir bor hammasini ko'zdan kechiring. Bu yoqdan xavotir olmang, boravering. Yaxshi. Malika, bu oy ta'tilga chiqadigan ishlar ro'yxatini tayyorlashimiz kerak. Eslatib olasiz. Iya, Davron. Umid? O'zingmisan, og'ayni? Qalaysan?
Rahmat. O'zingiz ishlaringiz qanday? Yaxshi, rahmat. Salom Umid. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. O'zing yaxshimisan? Xudoga shukr. Bularni hammasini o'zing ishlab chiqardingmi? Ha, ko'ryapsan-ku. Juda ham chiroyli. Qoyil. Xush kelibsizlar. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Xursandman. Yaxshimisan, Umid? O'zingchi? Rahmat. Yaxshi. Ham o'zgarmabsan. Hali ham o'sha-o'shasan. Sen qilgan ish hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Ya, oldinga bir maslahat bilan keldik. Qani, marhamat, ichkariga kiringlar. Umidjon Tohirovich, yana ikkita odam kutyapti sizni. Kutib turishsin. Qani, Davron, yur. Sen yurib kelibsan. Kelaver, Nigora. Buni taraqqiyot deydilar, oysa. Taraqqiyot. Bu yigitga ishonsangiz bo'ladi, Arslon aka. Umid bilan sinfdoshmiz. Eshitganman. Ha. Angliyada o'qib kelgan tadbirkor Kamtarino Hoksar. Lekin uka yolg'iz otni changi chiqmas, changi chiqsa ham dong'i chiqmas deyishgan. Qulog'im sizda, Arslon aka. Eshitishimcha, zavod senga juda ham qimmatga tushganmish. Endi zavod arzon garov narsa emas. Arzon qilishni yo'li bor aka. Qanday? Inqirozga uchratilsa, har qanday zavod o'z-o'zidan arzon bo'ladi. Tushunarlimi uka? Sizga gap yo'q. Balosiz, Arslon aka, balo. Zavodda odamlar ishlab ro'zg'or tebratishyapti. Keyin ularning holi nima kechadi? Ular bilan nima ishing bor? Xullas, gap bundoq uka. Agar hamkorlik qiladigan bo'lsak, kattagina bir zavodni bankrot qilib, nomingga o'tkazib beraman. Ishlayverasan. Kelishdik mi? Gapirmaysanmi, Umid? Men jon deb rozi bo'lardim-ku. Ammo mana bu xoin sinfdoshim yaxshi odam emas. Nimalar deyapsan? Umid! Shoshma! Umid! To'xta! Bu nima qilganing, nomard? Hamma ishni rasvo qilding-ku! Vaqt kelib tushunib olasan. Umidjon Tohirovich, nima qilib qo'yding, Umid? Siz boravering. Arslon aka Davronni ishdan haydab yubordilar. Biz seni yaxshi ko'rardik, Umid.
Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Lekin shunday qilish kerak edi, Nigor. Eshitaman. Umid, bu men Davronman. Ha, Davron. Nima gap? Sen haq ekansan. Arslon akani qing'irishlari ochilib qoldi. Yo'q, shunaqami? Ha, shu paytgacha bilmagan ekanman. O'zing tinchmisan? Ha, hozir ish izlab yuribman. Tayinlari ochiqmayapti. Boshim qotib qoldi. Bo'pti, kech ko'ran. Xo'p, o'rta. Gaplashamiz. Mayli, ko'rishguncha. O'g'ilchangni o'tib qo'y. Xo'p. Ishonch bilan ishlashda davom etaverdik. Qilgan mehnatlarimiz zoya ketmadi. Yillar o'tib, yuksalish firmasi tikuvchilik, savdo va qurilish korxonalari aksiyalarini sotib olib, yirik kompaniyaga aylandi. Qosimov, sizda nima gaplar? Ishlayapmiz, Umidjon Tohirovich. Ishlayamiz deng. Birorta ishchingizda xavfsizlik kamari yo'q. Boshida kaskasi yo'q. Patmoslaringiz ikkita taxtadan qurilgan xolos. Agar birortasi yiqilsa, bilasizmi nima bo'ladi? Yo buni sizlarga farqi yo'qmi? Nima qilyapsizlar o'zi, ha? To'g'rilaymiz. Kamchiliklarni tuzatamiz. Bu gap emas. Ish degani bunday bo'lmaydi. Inson hayot haqida ketyapti gap. Tushundim, Umidjon Tohirovich. Opa, assalomu alaykum. Kamchiliklar yo'qmi? Hamma narsa yetarli, Umidjon Tohirovich. Shunaqa deng. Mahsulotlaringiz yaxshi. Lekin bu jahon bozoriga chiqish uchun kamlik qiladi. Biz Omonulla aka bilan kelishib, sizga alohida fond ochdik. Shunday. Agar chevarlaringiz mahorat ko'rsatib, yangi liboslar yaratsa, ularni ham albatta mukofotlaymiz. Rahmat. Birgina konveyer usuli bilan cheklanib qolyapsiz, opa. Xo'p. Shuni zamon talabiga qarab moslashtirishingiz kerak. Xo'p. Nigora, senda nima gap? Yangi dizayndagi binolar qurilishiga 30 dan oshiq buyurtma olganmiz. Lekin ishchi kuchi yetishmayapti, Umidjon Tohirovich. E'lon berish kerak. Viloyatlarda ishchilar bor. Bizdagilarni bir qanchasi ishsiz yuribdi. Ularni kompaniyamizga jalb qilish kerak. To'g'ri. Axir ularni odam savdosidan asrab qolish, tayinli ish bilan ta'minlash siz bilan bizning burchimiz, shunday emasmi? Ma'qul. Shu bugunoq e'lon beramiz, Umidjon Tohirovich. Yaxshi. Davron, senda nima gap? Hozirgacha hamma tovarlarni sotib bo'ldik. Jahon bozorida vaziyat o'zgarib turibdi, o'zingiz bilasiz. Biroz ziyon ko'rdik, lekin aytishga arzimaydi. Omonullaka hisobotingizni ko'rib chiqadilar. Qolganini ertaga gaplashamiz. Siz bilan biz biznes kishilarimiz. Lekin bu biznes xalq bilan bog'liq. Shunday ekan, hammamiz xalq uchun bel bog'lab xizmat qilishimiz kerak. To'g'ri. Albatta. O'g'lim. Labbay. Xo'p deb bolam. Shahnozaga sovchi yuboraylik. Umring ham o'tib ketyapti. Men ham qarib qolyapman, bolam. Qachongacha boyqushga o'xshab yolg'iz o'tiraman? Biroz shoshmay turing, oyijon. Aqlingni yig' Umid. Bunaqada obro'ying to'kiladi. Odamlar seni malika bilan yuradi, deyishyapti. Nima? Oy, o'lmasa. Assalomu alaykum, Umidjon Tohirovich. Va alaykum assalom. Soat 11:30 da shahar hokimi bilan uchrashuvingiz bor. Yodingizdami? Ha. Malika, sizda gapim bor. Qulog'im sizda. Sizni ishdan bo'shatishga qaror qildim. Nima? Tushunmadim. Endi siz bilan birga ishlay olmaymiz. Tushunmadim. Bo'shash haqida ariza yozing. Sababini
Bilsam bo'ladimi? Shart emas. Arizani yozing. Hoziroqmi? Qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Bu hazilmi? Yo'q, hazil emas. Mendan nima yomonlik ko'rdingiz? Sizdan yomonlik ko'rmadim, Malika. Unday bo'lsa nega? Ikkimiz odamlar og'ziga tushunmas. Biz haqimizda bo'lar bo'lmas gaplar yurganmish. Mayli. Yaxshi yomon gaplashgan bo'lsak, rozi bo'ling. Siz yaxshi yuribsizlar. Rahmat. Xudoga shukr. Barcha mahallalar yaxshimi? Sharof otam yaxshi yuribdilarmi? Xudoga shukr. Sizga salom aytvordilar. Salomat bo'lsinlar. Qani, olinglar. Olinglar. Bular orasidan olamish yo'q o'tib qoptimi? Umidjon, Malikaxonni ishdan bo'shatib yubordilar. Mayli, omadlarini bersin. Xafa emasman. Aksincha doimo ulardan. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Umid Malikaxonga kattaroq amal bermoqchi. Menga qanday amal bermoqchilar, opa? Rahmat. Siz Umidjonga so'rab keldik, Malikaxon. Sizdan boshqasiga uylanmasmish. Voy, kechirasiz. Voy. Oradan 2 yil o'tib Malika ikkimiz o'g'illi bo'ldik. O'g'limizga Timur deb ism qo'ydik. 2009-yili meni yengil sanoat vaziri chaqirtirdi. Assalomu alaykum. Va alaykum Umidjon, yaxshimisiz? Rahmat. Chaqirtirganim boisi bugungi kunda yuksalish kompaniyasi asosan savdo sotiqqa bog'lanib qoldi. Ha, menimcha ishlab chiqarishga ham e'tibor berish kerak. Oynadan tashqari qurilish uchun romlar, vitrajlar ishlab chiqaryapmiz, Shuhrat Olimovich.
birgina savdo bilan cheklanib qolganimiz yo'q. Umidjon, xabarim bor. Bu taqsinga loyiq. Endi xalqimizga bundan ham ko'proq xizmat qilishimiz kerak. Albatta. Qani yuringchi. Xaridorlarimiz hozir bizni paxtamizni olib, qayta ishlab o'zimizga sotishyapti. Ha, mo'may daromad ularni cho'ntagida qolyapti. Barakalla. Bizning mamlakatimiz yetakchi mamlakatlar, ya'ni paxta ishlab chiqaruvchi mamlakatlar bilan hozir teng huquqli munosabatlar o'rnatib kelmoqda. Endi yana bir masala borki, u ham bo'lsa yengil sanoatni rivojlantirib, uni oyoqqa turg'izish, ishchi o'rinlarini yaratish. Ha. Agar shu ishni yo'lga qo'ysak, bizga xomashyo sifatli, toza va arzonga tushadi. Mo'may daromadni ham o'zimizda saqlab qolamiz. Albatta. Endi oldimizda turgan keyingi masala xuddi mana shunaqa bir yirik korxonani ishga tushirish. Shu loyihani sizga ishonib topshirsak. Harakat qilamiz, Shuhrat Valimovich. Muvaffaqiyat tilayman. Rahmat. Qani yuringlar. Bahodir, bu yoqqa kel. They are my brothers. He is doing this object on project. He is progressive of architecture technologies. Bahodir. Labbay, please. So, can I tell menga qara ukam. Bugun ishlaring yakunladingmi? Yakunladim aka. Yaxshi. Unda ertaga Xitoyga uchasan. Men texnologiya uchun hamma kerakli dastgohlar pullarini o'tkazib qo'ydim. U yerga borganingda ishni qizishmay, shoshilmay bajarib qayt, xo'pmi? Bugun esa mehmonlarimizni tushlik qildirib uzatib qo'yasan. Xo'p. Ladies and gentlemen. Please welcome to my brothers. See you later. Okay? So, look at this plan, please. This side will be balconies. Inside of building will be offices, meeting room and others. Toxtat. Yashar saqamadim aka. Rahmat, patsan. Mumkinmas. To'xtang, mumkinmas deyapman sizga, to'xtang. O'tkazib yubor. Nihoyat sizni topdim, xo'jayin. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Bizga o'tirishni kim qo'yibdi? Undan ko'ra ish haqqimizni o'z vaqtida bering. Tushunmadim. 2 oydan beri ish haqqimizni ola olmaymiz. Bu qanaqasi? Otangizga rahmat sizga. Ertalabdan kechgacha qora terga botib, haqqingni ola olmasang, bola chaqayni qorni nonga to'ymasa. Siz bu yerda nima qilib o'tiribsiz o'zi? Puldan boshqa dardingiz bormi? Men. Iloyo. Xudo insof berib, bizga o'xshagan oddiy ishlarni ham eshitadigan, dardini biladigan bo'ling. Dada, to'xtang. U qanaqasiga dadang bo'lsin, o'zingni bos. Qaysi obyektga pul berilmadi? Meni obyektimda Umidjon Tohirovich. Pullar qayerda, Qosimov? Savdo tarmog'i boshlig'i Mavlonovga o'tkazib berganman. Nega?
aylantirib, foyda chiqarish uchun. Shu gap rostmi, Davron? Ha, rost. Boshqa iloj yo'q edi. Ko'rilgan ziyonni qoplamasak bo'lmasdi. Senga ishongandim. Nechta kishi maosh olmagan Qosimov? 116 kishi. Qayoqqa boramiz, xo'jayin? To'g'riga. To'xtat. To'xtat. Tinchlikmi? Xo'jayin, qayoqqa ketyapsiz? Hech kim yo'q-ku. Deshing bo'lmasin, patsan. Bu qanaqasi? Piramida seni bir oylik shaqingni o'g'irlagan. Sen bo'lsa, 100 kishini 2 oylik shaqini o'g'irlagansan. Xo'sh, kim haqiqiy o'g'ri? Ha, patsan? Menmi? Ha, sen! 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 Yo'q. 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 Sen! Sen! Umid aka. Umid aka turing. Meni qo'rqitmang, Umid aka. Hurmatli do'stlar. Bugungi kun nafaqat yuksalish kampaniyasi uchun, balki hammamiz uchun bayram. Shahrimizda shunday bir zabardast korxona bunyodga keldi. Afsus, Umidjon Tohirovich bugungi anjumanda ishtirok eta olmadilar. Bu korxona shu insonning mehnati bilan oyoqqa turgan. Natijada mana shunday bir yutuqqa erishdi. Kelinglar, Umidjon Tohirov uchun bir qarsak chalib qo'yaylik. Endi esa kombinat ochilishi marosimini Shuhrat Olimovichga topshiramiz. Rahmat. Jahon iqtisodchilari aholining 25% tadbirkor bo'lsa, mamlakat iqtisodiy jihatdan yuksaladi degan fikrni olg'a suradilar.
O'zbekistonda ilg'or tadbirkorlar safi tobora kengayib bormoqda. Temur, biz hikoya qilayotgan yuksalish kampaniyasi o'tgan yillar davomida mamlakatimizdagi qurilish va obodonlashtirish ishlariga salmoqli hissa qo'shdi hamda hukumat tomonidan munosib taqdirlandi. Aylan yuksalish kampaniyasi yana bir yirik to'qimachilik kombinatini qurib bitkazdi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Kel aqa. Kel o'g'lim. Kel. Dadajon. Toy chaqam. Dada sizni televizorda gapirishdi. Kel aqa menga. Oyijon. Sizlarga hikoya qilib bermoqchi bo'lganim mana shular edi. Agar istiqlol bo'lmaganida Umidjon Azizov tadbirkor bo'la olmasdi. Men yosh respublika bilan baravar oyoqqa turgan yosh tadbirkorman. Agar Xudo umr bersa, qolgan umrimni ham dadam nasihat qilganlaridek halol mehnat bilan, halol rizq bilan yashamoqchiman. Chunki biz o'zbeklar ota-bobolar pand va nasihatiga amal qiluvchi millatmiz.